X Showning 4-soniga xush kelibsiz. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Raisboy. X Showning 4-sonida yana biz obunachilarimizni taklif qilganmiz. Kelinglar, birma-bir tanishtirib chiqsam. Birinchi ishtirokchimiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Ismim Gulchehra. Qayerdansiz? Navoiydan. Raisboyni qanchadan beri kuzatasiz? 1-2 yildan oshdi. 1-2 yildan beri bizni muntazam kuzatasiz. Instagramimizga obuna bo'lganmisiz? Na bo'lganman. Sovg'a botimizgachi? Hammasiga. Xush kelibsiz. Unda maqsadingiz nima? Bugungi ko'rsatuvimizda nimalar yutish? Shu telefon. Telefon iPhone 7 Pro Max. Shunaqa. Eslatib o'tamiz, Gulchehra opamiz konteyner shouida ham borlar. Albatta, konteyner shouida kutib qolamiz, lekin bugun omadini keling birgalikda video davomida bilib olsak. Ikkinchi ishtirokchimiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismim Alisher, Andijonda. Andijonda. Andijon. Qanchadan beri bizni kuzatasiz? 1 yildan oshdi, 1,5 yil bo'lib 1 qoldi. yildan beri. Instagramlarga obuna bo'lgansiz. Obuna bo'lganman. Qaysi ko'pincha kompaniyada o'ynaysiz? Xperi. Xperi'da. Xperi'da o'ynab bizni ko'rsatuvimizga keldingiz. Alisher aka, xush kelibsiz. Omadingiz nima bo'lishi mumkin bugun? Shu 17 Max. 17 Pro Max. Hozir qanaqa telefon ishlatasiz? Hozir Samsung S10. S10. 5G. 17 yutib olsangiz nima qilasiz? Ishlataman? Sotmaysiz. Yo'q. Esimda qoldi, Alisher aka. Tayyor bo'lsanglar, unda 3-ishtirokchimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismim Qodir, Toshkent viloyatidan. Yoshingiz nechida? Yoshim 19 da. 19 da. Nimaga so'rab qo'yapman? Bizni obunachilarimiz balog'at yoshidan o'tgan bo'lishlari kerak. Shuning uchun so'rayapman. Qanchadan beri bizni kuzatasiz? Shu 1 oy. 1 oydan beri. 1 oy. Yangi obunachilar ham X Showga tashrif buyursa bo'ladi. Ha, xush kelibsiz. Unda iPhone yutib olsangiz nima qilasiz? Sotasiz yoki ishlatasiz? Sotamiz. Sotasiz. Xo'p, esimda qoldi. 4-ishtirokchimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Toshkent viloyatidan. Qayerda? Ismingiz? To'ytepada. Ismim Sulton. Sulton. 18 yoshdaman. Xo'p, rostdan 18 yoshdasiz. Qarangda lekin, pasportingizni tekshira olaman. Shu, agar tayyor bo'lsanglar, kelinglar, ozgina shartni tushuntirib o'tsam. To'rttala korobka. Bu yerda qimmatbaho sovg'alarimiz bor. U sovg'alar albatta sizlarni xursand qiladi. Qayg'ulik qiladigan sovg'a yo'q. Хотя бы birga bir chiqasizlar. Kelinglar, oldinglarda 2 million so'm pul bormi? Bitta ko'rsatib qo'yinglar. Bor. Auksionimizni unda boshladik. Qaysi korobkadan boshlaylik birinchi ishtirokchimiz? Qaysi korobkadan? 2dan. Bundan. Xo'p. Tafsilotlar kerakmi, kerak emasmi? Xohlasanglar bermayman tafsilot. Kerak, Yo'q, kerak. Kerak, kerak. Alisher aka, tafsilot kerakmi? Kerak, bering. Tafsilotim quyidagicha. Bu ikkinchi korobkada iPhone bor. Narx esa 100 ming. Tishina bo'ldi. Nima gapirmaysizlarmi? 200 ming. 200 ming 4-ishtirokchi. 1 million. Xo'p, uchinchisidan. 1 million 300. 1 million 300. Ikkinchisi. 2 million. Prodana. Ikkinchi obunachimiz 1 daqiqa ham bo'lmadi. Mana boyagi gapimiz sizdan nimaga o'zinglar azartga berilib ketishinglar va o'zinglarni o'zinglar boshinglar yeysizlar. Ochig'ini aytaman. Oxirida ko'rib olasizlar buni. Ikkinchi korobkamiz Alisher nomli obunachimizga 2 million so'mga ketdi. Ichida nima bo'lishi mumkin? Oxirida bilasiz. Xo'p, 2 millionni oldik. Kelinglar, endi men sizlarga birinchi korobkadan boshlasam, agar ruxsat bersanglar, o'ng qo'limda. Xo'p, o'ng qo'limda o'zi nima borligi esimda yo'q, ancha bo'ldi solganimga. Birinchi ishtirokchi tafsilot kerakmi? Kerak. Ikkinchisi chiqib ketdi. Uchinchi Kerak. ishtirokchi kerak. To'rtinchi ishtirokchimiz kerak. O'zinglarda yo'q fikr. Men bu sovg'ani aytganman boshida. Tafsilotim quyidagicha. Ayollar buni yaxshi ko'radi. Erkaklarga esa yoqmaydi. Narxi 500 ming. 700 ming. 700 ming. Uchinchi ishtirokchi. Kerak emas menga. Necha pul? Yo, qo'yish kerak baribir. 800 ming. 800 ming. 900 ming. 900. 901. Bir yarim. Bir yarim million bir, bir yarim million ikki, bir yarim million uch. Prodana! Yo'q, a? Yo'q, a? Sotildi. Shu. Bering bir yarim million. Bo'lar ekanmi mana? Hamma korobkalarim 2 milliondan ketyapti. A, opamiz bir yarim millionga 3 va 4 ishtirokchimiz to'xtadi nakoniz. Xo'p, bilib olamiz buni ichida keyinchalik nima borligini. Eslatib o'taman, shartlarimizda oxirgi qolgan korobka avtomat 2 millionga o'tadi. Hozir sizlarda kak final tafsilotlar kerak bo'lsa yetasizlar, kerak bo'lmasa o'zinglar bir-biringlar bilan diskussiya qilishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p. Narxi 10 ming so'm. Buni ichida iPhone yo'q. 20 ming so'm. 20 ming. 20 000 bir. 2 million. Продано! Aytyapman-ku, qanaqa tez tugashini bu ko'rsatuv. Yana sizlar mendan tafsilot so'raysizlar. Nima qilasizlar mendan so'rab? Menga ishonmanglar, men qimorbozman, bilib. Ishonmanglar menga. Mayli, o'zinglarda ayb. Bering. 2 million. Siz ham bering. Xo'p, 5 minutda tugadimi? Endi ozgina yangilik kiritaman. Endi tez tugab qolyapti. Odamlarni fikrini bilish kerak. Qaysi korobkani xarid qilgan edingiz, birinchi ishtirokchi? Birda. Birda. Birinchi ishtirokchi birinchi korobkani xarid qilgan edi. Nima deb o'ylaysiz, ichida nima bor? Ichida nima borligini bilmam, lekin shu ikkida telefon bormi deb o'ylayapmanda. Ikkida telefon bor. Sababi iPhone buni ichida bor deganimga. Yo'q, unga emas. Sababi ham aytdingizda siz, bor ichida deb. Yo'q bo'lishi ham mumkin. Siz haqiqatda aytgan bo'lishingiz ham mumkin. Balkim. Alisher aka, nima deb o'ylaysiz? Sizni korobkangizda nima bor? Bilmadim, negadir ko'ngil shu korobkaga chopdi. Taxmin iPhone. Siz ikkinchi ishtirokchimiz ikkinchi korobkani tanlagan, eslatib o'tamiz. Uchinchi ishtirokchimiz qaysi korobkani tanlagansiz? Sizga уже avtomat tushdi bu. Uchinchisi. Uch. Man hech nima yo'q deb Uchinchi o'ylayapman. ishtirokchi uchinchida. Hech nima yo'q deb o'ylayapsizmi? Bir qarab beraymi? Yomon emas. To'rtinchi ishtirokchimiz to'rtinchi korobkada nima bor? Ichida iPhone bordir balkim. Uchovinglarni ham fikringlar iPhone, lekin eslatib o'tamiz, aziz obunachilar va aziz ishtirokchilar, iPhone'imiz bitta. Ijozat bersanglar, uchinchi korobkadan boshlayman. Uchinchi ishtirokchimizdan nima yutib olgani hammamizga qiziqdir. Tayyormisiz? Ochaman. Xo'p. PlayStation. Bo'ladimi? Qarsak chop qo'yinglar. Bo'ladimi? Bo'ladi. PlayStation maza qilib ishlatasiz, do'stlaringiz bilan o'ynab, kulib yursangiz bo'ladi. Olib berib yuboring PlayStationni. Mana, aziz obunachilar, qo'liga topshirdik. PlayStation bemalol ishlatsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz stolingiz ustiga qo'yib qo'ying. Alisher aka, men sizni xursand qilmoqchiman. Chunki sizni korobkangizni hozir ochaman. Endi обязательно xursand bo'lish bo'lmaslik endi o'zingizga bog'liq. Chunki birinchilardan bo'lib bu korobka ketdi. AirPods. Qarsak chop qo'yinglar. Aka, menga ishonmang, mana. Ikkita ishtirokchimiz qoldi. Ayollarni hurmat qilgan holda oxiriga qoldiraman. To'rtinchi ishtirokchimni to'rtinchi korobkasini ochaman. Rozimisiz? Roziman. Keling, o'zingiz bir ko'ring. Bo'ladimi? Bo'ladi. Oling. Tabriklayman. Endi aytishim shart emas sizni korobkangizda nima borligi. O'z niyat qilib kelgan edingiz. Keling, o'zingiz oching va o'zingiz ko'ring. Oling. Tabriklayman, opa. Rahmat. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Joyingizga borib olishingiz mumkin. Nima deysizlar endi? Ko'rsatuv yoqdimi? Yoqdi, Birinchi yoqdi. ishtirokchimiz? Ha, Fikringiz? yoqdi. Nasib bo'lsa, mali bilan ham shuni yutib olaman, xudo xohlasa. Nasib. 10 ta konteynerimiz bo'ladi tez orada. Albatta sizni taklif qilganmiz. Tashrif buyurasiz degan umiddaman. Alisher aka, qancha qayg'uli bo'lgan bo'lsa ham, iPhone 17 Pro Max bo'lmasa ham, qo'limizdan kelgancha sizni xursand qildik. Xo'p, rahmat. Xursand bo'lgandirsiz? Albatta. Rahmat tashrif uchun. Uchinchi ishtirokchimiz? Xursandman, PlayStation bo'lsa ham yutib oldik. Maza qilib ishlating. Albatta. Qolganlarga nima deysiz? Qolganlarga kelinglar, zo'r o'yin ekan, maslahat beraman. Sog' bo'linglar. To'rtinchisi? Zo'r o'yin ekan, ikki shouga omad, zo'r. Ishlatasiz? Ishlataman. Sog' bo'linglar. Rahmat tashrif uchun. Xush kelibsizlar. Hammanglarga rahmat va siz tomoshabinga ham videorolik ostiga like bosing, do'stlaringizga yuboring. Flagman bizni главный homiyimiz bo'ldi. Ular uchun ham kommentariyada o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat.